Niyatda pok bo'lishi kerak. Rasul akram alayhisolatu vassalom o'sha hadisning davomida aytadilar: "Nazzifu afniyatakum va la tatashabbahu bil yahudi." Maydonlaringizni, hovli haramingizni pokiza tuting, yahudlarga o'xshamang. Ya'ni boshqa qavmlar nopok bo'lsalar, ifloslikka yo'l qo'ysalar, o'shalarga qilyapti-yu, biz ham qilsak bo'laverar ekan deb qolmanglar. Ular nima bo'lsa bo'lsin, lekin sizlar pokiza bo'linglar. Doim poklik hamrohingiz bo'lsin. Chunki Alloh pokdir, poklikni sevadir. Poklik iymondandir. Har bir mo'min musulmon inson butun vujudiga singdirib olishi lozim bo'lgan haqiqatlardan bittasi shudir. Bugungi kunda hayot katta taraqqiyotga erishdi. Turli yangiliklar chiqdi.